o'lim bilan bog'liq holatlar bo'lishi mumkin, to'g'ri kechasi mumkin o'ylaysiz. Bo'lishi mumkin. Peshina yozganimiz, xudo aytganimiz bo'lishi mumkin. Yo'l transport hodisasi oqibatida Nexia 2 avtomashinaning 3 nafar yo'lovchisi turli darajadagi tan jarohatlari bilan 16-sonli shahar klinik shifoxonasiga murojaat qilishgan. Siz qanaqa rusum transportni boshqarib ketdingiz? Nexia 2. Boshqaruv Nexia 2. Bular qanaqa kelib qoldi, qatta paydo bo'lib qolishdi. Bular qattan bilan orqadan bitta urildi, dang'illadi, bo'ldi. Nima bo'ldi? Xudoga. Tushdim, bolamni oldim. Buni o'rtog'i ham bor edi, adashmasam. Qora jentrada olib borib qo'ygan kim edi? O'sha chiqqan videoni o'sha montaj qilgan. Orqasidan borib qolgan, o'sha montaj qilib chiqargan. Hamma qo'yadi-ku, bu ijtimoiy tarmoq o'zim. Men misol uchun qaysidir kanalga tashlagan joyim yo'q-da. Qo'yinglar, men shuni pul berib yo'q-da. Просто internetga qo'ygan narsam, siz telefon qildingiz, o'sha kuni olmayman dedim, o'chirmayman dedim. Keyin qarasam, u tarqalib ketgan ekan, bolalar u kanaldan, bu kanaldan tashlashdi. Men lekin bironta kanalga tashlagan joyim yo'q misol uchun. Endi bu bolani qilig'ini men oqlamayman ham, yomonlamayman ham. Men hayotimni o'ntar-o'ntar qilishga sal qoldi. Holat bo'yicha Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Dastlabki surishtiruv natijalariga ko'ra, ushbu yo'l transport hodisasi Lacetti rusumli avtomashina haydovchilari tomonidan tezlikni belgilangan me'yorlardan oshirish hamda bir qancha qo'pol qoidabuzarliklarni sodir etilganligi oqibatida sodir bo'lgan.